Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Urganch shahrida Sputnikdamiz. 3 qavatli toza qurilgan domni 100% pishgan kavushdan ajoyib etib qurganlar, o'zim ko'rganman. Birinchi qavatida 96 kvadratli yevro remontdan chiqqan 3 xona plus 3 xonadan tashqari dalan ham bor katta. 96 kvadrat. Shuni ko'rib turganlaringizdek ajoyib remontdan chiqqan. Ramkalar tashlanib, otarchentar olib, qimmat g'ollar to'shanib, pastimiz 100% laminat qilingan. Uyimiz issiqqina. Suv, gaz, svetlardan muammo yo'q, yurtdoshlar. To'g'ri kelib yashaladigan. Pardalarimiz qistirilgan. Ko'chaga ikki katta oyna tushgan. Yana bir yeri bor. Ko'chasi tinchgina. Lokatsiyani aniqroq aytadigan bo'lsam, Daniyar to'yxona 7000 o'ng qo'la va 50 metr giramiz, girgan yerda. Yo'l dim yaqin yerda yanada. Так, zalni ko'rdik. Bu yerimiz koridor, shuni keng tushgan. Giraverish xodimiz, avtomatlarimiz yana ish yerga o'rnatilgan. Умывальник tashlangan, санузел i, bu yon tarafda spalnisi, shuni yana giraverishni bir chiroyli qilib, зеркальный dekor qilingan, oboylar, mo'sh oboylar. Kelganda ko'rasizlar, xudo xohlasa, oboylarni qimmatini olganlar. Shuni миниатюрный хай-тек lyustralar ham osilgan. Bu yon tarafimizda bir spalni bor, katta. Bu ham ko'rib turganlaringizdek shuni яркий, chiroyli remontdan chiqqan, gilamlarni qimmatimdan to'shalgan. E'tibor etinglar. Eshiklarimiz ham серый, богатый цвет. Bir xil eshikda bo'lgan qimmat, og'ir ekan. Zalni ko'rdik, spalnini ko'rdik. Bu yerimiz dalan, yurtdoshlar. Bu yon tarafimiz санузел. Hozir ko'rsataman. Bu yerimiz yana dalan. Yana bir уголок qo'yib berib, televizorni qistirsangiz, yana televizor uchun ajoyib tochka qilingan. Lyustralar ham osilgan. Devorlarimiz shuni ko'rib turganing svitilniklar ham qistirilib, potoloklarimiz освещениялар berilgan. Kelib to'g'ri yashalanadigan. Bu yonimiz санузел, vanna, умывальник, unitaz, paket qo'yilgan. Aristondan kattasidan qo'yganlar, смесителlar ham yaxshisidan qo'yganlar. Devorlarimiz yana kafeldan chiqib, potolokimiz натяжной матовый urilgan. Дымоходlar ham bor. Bu yon tarafimiz yana bir spalni. Bu yonimiz oshxona. Yana ko'rib turganlaringizdek kuxня mebellarimiz qo'yilgan, холодильник qo'yilgan. Mebelni ham chiroylisidan, qimmatimdan urganlar. Умывальник, kir mashin, gaz plitamiz ham paket qo'yilgan, bitishkalar bilan yaxshisidan qo'yganlar, современныйsidan. Bu yerga bir котел qo'yib beradilar, xudo xohlasa. Yana bir plus taraf qaranglar. Детский площадка bo'ladi. Bu yoqda ishi domda yashaydiganlarga mashin qo'yish uchun стоянка bo'ladi обязательно. Вообще удобство gap yo'q. Kuxnyamiz ham yana ishining keng tushgan. Xohlasangiz bu yerga ustal kursi qo'yib, choy ichadigan место qilsangiz bo'ladi. Yana fartuqlar ham qilinib turibdi. Bahosini keladigan bo'lsak 54 ming dollar. Ekranda ko'rsatilgan nomerlarga chiqaverasizlar. Barter bor, kvartira bilan mashin bo'lsa ikkilamchi, birlamchiga chiqmaydi. Sog'lom bo'linglar, ishlaringiz omad.